Oğlum, biz ovchilarmiz. Dunyo shunga qadar ko'rgan eng buyuk narsa. Ovchi bu afsona. Har bir afsonada oz bo'lsa-da haqiqat bor. Navbatdagi kim? I heard the noise of thunder. Otangdekmisan? Gangstermisan? Yoki qotilmisan? And I heard a voice. And behold. Hell followed with him. There's a man going round taking names. Oğlum. And he decides who to free. And who to blame? O'ylaganingizdan de kuchli bir mahluq. Menga o'sha ovchi haqida gapir. Uni ro'yxatiga kirgan kimsaning yagona chorasi bor. When the man comes around. When the man comes around. O'zingni qadrli deb hisoblaysan. Qandaydir kod. Sen shunchaki boshqachasan. Sen sovrin uchun chopyapsan. Xuddi otamiz kabi. Kimligingni chinakamiga namoyon qil o'g'lim. Sen afsonaga aylanasan. When the man comes around. Ovchi Kraven. When the man comes around. Dekabrdan kinoteatrlarda.